Voy, короче, erga tegish oson bo'lmayapti. Shuni qimmat qilib qolmasangiz bo'lmaydi. Man bilan ham yaxshi hisoblab bering. Yo'q. Chunki voyda, o'zim to'y qilyapman-da. Ko'rs, iPhone 17sigacha olib berdim, ishonasizmi? O'shaning uchun shularni ham yaxshi narxda olib qolmasangiz вообще. Voy, ishonasiz, to'yda kostyum shimgacha o'zim olib beryapman. Gap so'zingizda man sizni uylanmoqchi deb o'ylayapman. Bularni hisoblash uchun biz ichkariga kirishimiz kerak. Qarang, yomg'ir yog'yapti. Ichkariga kiraylik. Mayli, o'zi Yaxshiroq ham narx paket to'g'izib beraman. qo'ydingiz mani. Endi shu yerda kutib turgan ekansiz, man ham sizni oldingizga chiqib keldimda. Mayli, yuring Bo'ladimi? ichkariga. Ketdik. Bo'ladi. Yuring. Sizni ham xotiningiz sizga shunaqa расход lar qilganmi yoki menga faqat qildiryaptimi? Uylanmaganman, lekin uylansam bunaqa расход lar qildirmayman. Lekin xato qilyapsiz, manimcha, o'ylab ko'ring tag'in bir marta. Yo'q, hozir hamma bola shunaqa shekilli, erga tegish qiyin bo'lib ketyapti deb o'ylayman. Yo'q, qarshingizda jentlmen turibdi o'zi. Xohlasangiz, tilingizni hozir shunaqa qimmat hisoblab beraman. Bunaqalar hali bor ekan deb olasiz. Bo'ladimi? Bo'ladi. Hisoblab beringchi, qani, necha pul chiqarkan? Man ikkitangizni ko'rdim, 585 ekan. Bitta narsangiz menga вообще chiroyli ko'rinyapti, chunki brilliant ekanda, bu 750 проба. Qolgan narsalar o'zi rangidan bilinib turibdi, 585. Qarang. Bularni man отдельно hisoblab beraman. Ya'ni 585 lar narxi bugungi kunda 920 mingdan, faqat ozgina toshlar minus bo'ladi. 16 million 964 ming chiqyapti, 17 million qilib beraman. Brilliantingizni как изделие qilib qimmat narxda hisoblaymiz hozir. 7,47, 13 million 500. И 17 million. Общий 30 million 500 bo'lyapti. Bo'ladimi? Hozir нормальный summa chiqyapti-da, qarasam, manimcha, o'zi bu pulga arzimaydi u bola. Нормальный bola chiqib qolar, лучше o'zimga olaman bu pullarni. Ha, ana endi o'zingiz kelyapsiz. Bu ishingiz to'g'ri. Qarori endi to'g'ri o'ylab topdingiz. Bo'ladi. O'zingizga berib qolaman unda. Ishlatib berasiz. Bo'ldi, pulni sanavering bo'lmasa. 20 million, 10 million 500 mana. Общий kelishgan pulimiz 30 million 500. Barakasini bersin. Rahmat, rostdan ham jentlmen ekansiz. Sog' bo'ling.